Hozir kimga nimani yasab bergan bo'lsam, bitta bitta yozib olganman, so'rab olaman. Ammasi-yu ammasi uxlatadi hammasi. Ebe, buni korobkasi qani? Voy, korobkasi og'irlik qilib tashlab yubordim. Ko'nda narsa olib kelyapsiz-ku, kimni allayapsiz? Yo, allamayman-ku man. Man bilmayman, to'ydan keyin biringizdan chiqarib olaman. Millionerlarning millionerlari, tog'ajonisiga bir salom. Mana shu Cherry avtomashinasi mandan sizlarga sovg'a. Cherri dedimi? Egilib egilib salom bering. Ha, ana bunday. Ikkalamiz salom, ana bunday. Ha. Bu yaxshiroqmi shunchami ish qilib? Komfort bo'yicha uncha muncha mashinani damini berib qo'yadi. Ey, yangilikda devonasi. Endilikda Chery 2 Pro, 7 Pro, Arrizo 6 Pro'larni 60 oygacha рассрочка orqali to'lasa bo'ladi. Tog'ajon, biz buni Chery Buxoro avtosalonidan oldik. Navoiyga ham rasmiy dilleri bor ekan. Domodjon, biza kelinni yangalari. Biza shu kecha shera qolamiz. Ertaga ertalab kelinni nanasiga yangilik aytishimiz kerak. Man o'zim aytaman yangilik. Suringlar uylaringizga. Bizani Buxoro Navoiyga ana shu urf odatimiz yo'qmaydi-da.